Şimdi... Tak. Ötken dersimizde hamay esede bursa biz ötken derseler indikatörü kıramız yani sizlerken mag diye ötten. Zaps böyle yaptı mı? Böyle Bilmiyorum. yaptı. Böyle yaptı. Mag diye ötten. Klasör algoritmini ötten. Bunu hamay ötken yok sizlerken. İndikatörü kıramız. Evet. Şu. Şu. Tak, Magdi, tutar suda o zaman bir o zaman ne yapardık? Bir o da yapardık. İyi, üstü hiç kufalıyor bu. Sorry, sorry. Tak, şu. Bırakın. Endi bunu iloji boyunca bir kısa birinci bir mahkotama. Bu ne oldu? Yığıştırıp duralık. Ondan sonra oldu magziye. Karın magziye kod düşünün arkadaşlar. Başka da özü divergensiyelerde yani matrix için. Price action boyunca eğer karasak. O diye price action diyem divergensiyeler kuzu hatırladı. Kov, kes hal bir üstün mümkün. Divergensiyen de. Ben başka divergensiyen özü başka da için. Ne ki çanta kanak kuzu hatı için. Hep sağol biraz. Yeni karın. Tunç tıkarın. Bu sol için. Kaç adı böyle. Kaç böyle yaptı da. Bu sol için. Yine bir de pürüstü kuru yapsız. Yani sol için kayıt değişti. İ bir odaya ucu kurslarda kare, kuruyor. Kurs kanca ucu kamaya vergen sarı, biz bile yapıştık ki, bir oda kanak kolat bölüş kuzatılı yaptık, kak divergensiya kolatı kak kuzatılı ötken de, yani neyi ki çarptı özü de. Ne mi için? Çünkü bana nakı küçü yok. Yani misal için, bana şu pam tıkarayın, bana bu pam tıkarayın, bana bu pam tıkarayın, ucu bana bu pam tıkarayın. Yani bu bitti iki detay olması, bu ucu üçte törtte beşte küçükler. Bunu sınıf bu cümle küçük yine. Biz bırakmış ki bir adı divergensi var. Şimdi ne çarptı özde karasayız, bana şuna da divergensi holadı kuruş mümkün. Bir oda bana o diyeyim son, bir adı divergensi bor mu? Bana sol için bir oda divergensi bor mu? Bor kanaka. Bir oda bizde, bana bu en tep basın sol için bana bir olursa, bundan ki ingisi top basın bana bir oda. Bizde narfta usuş böyle yaptı. Lakin stastikte biz yine böyle yaptı, düşüş böyle yaptı. Yani bunu uçursak, sekin. Yeni mayvada işte karen. Bir o da bizde ne böyle yaptı? Düşüş böyle yaptı. Yani doğru bu hazırca aylık uzluksuz mu? Sonuçta devam etmiş mi? Lekin ben bir adı curve yani kayırlaş hazırlık yani da biz bana şey oldu bulamız ki en tep bastı bizde vahşet de öz kanakta vahşet. Bir odan o sayede bana şey odan olayım. Yani bir odan bir odan bir odan pas kendime vurur düşüş. Lekin bana bundan o sayede uçunu. Yani bana bu uçu bana bu uçu. Bizde nar uçuş böyle yaptı. Lekin bozorda nar ne böyle yaptı? Keçiş böyle yaptı. Şunun için biz bir arada divergensi holatını kör yapmış ki şimdi nakla bulardı yani bu nak düşüşüge olup geliyordu. Çünkü her divergensi de naklar düşüken. Şimdi bu düşüş gerek dediğinde misal için umuman yok bu kitap anlattı. Sırışkın düşüken. Bu o dediğinde misal küçükken anlattı. Bir odaya metafor verseniz yani nakta ısış bulgen. Bana bir oda divergensi yani düşüş bulgen. Bu kanak ne oldu? Nark düştü. Lekin bu dediğinde düşüp gitken yok. Yani minüske bulgen yok. Lekin ne oldu? Düşüş bulgen. Bu bana şu düştü o yüzden. Yani ne 2 foyuz? 2 foyuz. Bir de yani 2 foyuz bana bir oda. Siz pürüşte sayız bu lazım. Divergens var foyda ama foyda o yüzden yaraşa. Numarası bu. Yani onu kim bilir? Misal ki market strukturu şey aldı. Buzulu paskı ketik oluş. Numarası yap bu arada. Şunun için. Bir oda yani eti var böyle. Bir oda yani kut düşün. Yani misal ki bir oda tepeye keçiş böyle yaptı. Bir oda ise divergensi yani paskı düşük olatı böyle yaptı. Bir oda yani paskı düştü ama düştü. Hangi düştü? Bana bir oda misal ki bana şu an kaç olsayız. 2 foiz başladı. Burası 87 foiz. Nu paske kelim yani reddes bu ders tepeye geçti boşuna. Bir oda yani kondisyon atalım. Sonuç için paske düşüş, paske düşüyoruz. Bana yani paske hiç kanaka divergensi yok, divergensi yok, divergensi yok. Bana bir oda hazır divergensi. Bunu da yaptı bu oda. Lekin hazır çağırık biz bir oda anla divergensi var. Ha, bu da değişimizin bakışını düşün. Yani bunu curve'ını kuruşumuz gerek. Belki bu, sonuç için yani ders kosketi mantık curve'ları. Bir oda bizden ne böyle divergensi holatı kuzatılmıyor. Eğer bana şey odam misal için curve ise yani misal bunun pasta olan curve ise biz bana kıklamızı bana da kola. Demek bizde divergensi bor. Deyip biz kabul kola. Çünkü olsa divergensilerde hudu şu numada güzel şey mümkün. Sizlerge numadan yubordum yani
keçe yuborganımda misal üçün Divergence RSI deyə göstərərəm mənə bir oda. İnternetdə mənə bir oda misal üçün Google-da məhşətdən nə bölüşü üçün çox, yəni düşündürüşlər məndə qapasını ölçə, ol oldu, ol tepəgənə məqiliş üçün, yəni mənə bunu məhşətdən. Bu basic, yəni başlanğıc, yəni bunda çıroylu görünüşdə olmaydı, divergence-lərdə şun üçün aytdım. Özü kuzatılar deyib, yəni çartı qarab divergence-lərdə məndə kuzatılar özləri üçün bu xarxı görünüşdə olar. Lekin biz bilamiz ki, narxda ösüş, bozorda pul çıxış. Yani indikator mana shu bu indikator mana shuni ko'rsatyapti. Ya'ni bozorda biz lekin buni nega chartda o'zida yalang'och chart deymiz, nega chartda o'zidan ham kuzatsa bo'ladi, qanday kuzatsa bo'ladi. Ya'ni shuni bilamizki, narx o'sishi bo'lyapti o'zi. Kuch qolmayapti. Biz shundan bilamiz, o'zi bizda qanaqadir divergence holati bo'layotganini biz bilsak bo'ladi. Lekin mana shu indikator bizga yaxshigina, chiroyligini ko'rsatishga harakat qilyapti. Bu yerda ham xuddi shunaqa. Mana bu yerda ham divergensiyalarni ko'rish mana bu holat bo'ladi. Ya'ni misol uchun bu yerda eng katta bo'layotgan bo'lsa, mana bu uchidan bu uchigacha bizga nima bo'lyapti? Pastga tushish bo'lyapti. Ya'ni bu uchidan bu uchigacha pastga. Demak, bu yerda biz ko'rishimiz mumkinki, divergence, ya'ni divergensiya holati bo'lyapti. Tak, bu yerda ham misol uchun mana bu yerda ham mana bu odamlarni bu yoqqa ham olsangiz, konkret misol uchun mana bu yerda ham misol uchun divergence deb ko'rsangiz bo'ladi. Ya'ni misol uchun shuncha narx qo'yish bo'lsa, mana bu yerda umuman pul yo'q, pastga faqat ketdik. Bu misol uchun baribir kichkina muddatga tushib, bu nima qildi? Birdan o'zini nima qildi? Ya'ni retest qildi. Mana bu o'zini tushish qildi, mana bu yerda bu eng kattasi mana bu divergence. Mana bu yerda kichkina retestsiya bilan yana dalshi bo'ldi, shu tepaga ketdi. Chunki nima? Pastda ham uje nima bor edi, kak. Kichkina time frame uje qarasangiz, demak pastda ham bizga divergence bor, ya'ni bullish tepaga ketish uchun, ya'ni bozorga pul kirishi bo'ladi, ya'ni bullish mana bu holatda bozorga pul kirishi bo'ladi. Xullas, mana buni o'zlaringga cheat nima deydi, shpargalkada o'zlaringga nima qilib olsalaring bo'ladi, internetdan olib, ya'ni kompyuterda oldin soch yopishtirib qo'yasizmi, yo bo'lmasam doimiy o'rganasizmi? Men shunaqa misol uchun boshlanamiz, paytlarni shunaqa o'rganganman, misol uchun har bir nomga o'xshagan, patternga o'xshagan narsalarni ko'zim yaxshi o'rganish uchun qo'yib nima qilib o'rganadi. Mana misol uchun mana bu yerda e'tibor bersangiz, mana curve bo'lsin, ya'ni bir soatdan keyin curve bo'lsin. Demak, mana bu yerda eng buyog'acha olsangiz, bir-biriga yaqin. Bu kichkina nimada olsangiz, baribir kam misol uchun bo'lsa ham bizda divergence, ya'ni bor, yo'q emas. Tak, buni shastikni bildik. Magdinikini ham bildik. Magdinik ham xuddi shunaqa, ya'ni pastni ko'rish uchun buni misol uchun tayini ko'ramiz. Mana bu yerda misol. Ya'ni qayerda bu yerda divergence holati kuzatilgan. Bu yerda bizda divergence holati kuzatildi, mana bu yerda e'tibor beringlar misol uchun. Mana bu narx i mana bu narx tushish bo'lyapti. Bu yerdan bu yoqqacha tushish bo'lyapti. Ammo mana bu yerda mana точно mana shunisi. Mana bu yerda mana bu yoqqacha bizga nima bo'lyapti? Bozorga pul kiryapti. Ya'ni mana bu pastga bo'lsa, mana bu bizga tepaga, ya'ni bozorga pul kirayotganini bildiryapti. Demak, bizda mana bu yerda divergence bor, bu yerda divergence bor. I bom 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 dashi tepaga ketishdi, boshlandi. Xuddi shunaqa narsa, divergence, mana bu yerda divergence bor. Lekin mana bu tushishda mana shunaqa yana tushyapti. Bu yerda divergence bormi yo'q, bu tushishda bunda tushyapti. Mana vaqtda divergence bormi yo'q, naqd tushish kerak. Lekin mana bu oxirgi tushishda esa imni oxirga tushib bo'lyapti, mana bu yerda o'z bizga nima bo'lyapti? Divergence paydo bo'lyapti. Demak, biz o'z bilamizki, tepaga ketdi, retest, idealchi retest, ya'ni ketib-ketib shunday holatda ketishni boshladi. Mana bu yerda ham xuddi shunaqa divergence ko'rishimiz mumkinmi? Bu yerda ham mana bu yoqacha mumkin. Chop degan yo'q divergence, ya'ni narx. Mana shu yerdan boshlaylik. Mana bu yerdan boshlangan. Narxdan so'rasam, mana shuncha tushib bo'lyapti. Lekin bizda divergence holati kuzatilyapti. Qanday kuzatilyapti. Ya'ni bizda narxda tushish bo'lyapti, lekin bozorda pul kirish bo'lyapti. Ya'ni curve hosil qilyapti mana bu yerda. Biz uni oldindan bilmaymiz. Bu misol uchun mana bunaqa ketishi mumkin, lekin biz qachon uni konferensiyalarimiz, ya'ni curve mana bunaqa sayrlash hosil qilgandan keyin o'zi bizga kak bo'ldi. Ya'ni kirsa bo'ladi. Sizga ungacha mana bu narx esa mana bu yerga ketib qolgan bo'ladi. Ya'ni curve hosil qilgandan keyin mana bu yerga ketib qolgan bo'ladi. Dang mana yo'dan o'zi ochasiz, keladi, stop lossiz baribir urmaydi, stop lossiz bundan pastga bo'ladi, misol uchun mana bu yer qizil ko'rsak. Ya'ni siz bundan qirgan bo'lasiz. Chunki curve qilishini kutdingiz-da siz.
Mana bu yerda 140gansiz deyildi. Aniq qilasiz, stop lossizni, ya'ni previous high, previous low ga qo'yasiz. Mana bu yerda stop urmasin. Mana bu yerda qo'yasiz, misol uchun 2% va mana bir qanchasini risk qo'yasiz. Bu yerda 177 bo'lsa, mana bu yerda biz 3ta ham qilsak ham. Round 3ta qilsak ham, mana bu yerda 4 foot qo'yasiz. 4 foot yetim qilib mana bu yerda chiqib ketdi. Mana shuncha qilsangiz ham normal, misol uchun risk bo'lishga va shuncha tikkan plyus misol qancha bo'lsa, 2-3%gacha уже sizga nima bo'ldi, tepa ketdi, nu foydadasiz. Mana bu yoqda misol uchun endi bu yoqda aniq siz bilmaysiz, nu men o'zim ichim o'zim bo'lganimda mana shu yoqda menga take profit bo'lardi, chunki mana bu yoq nima, mana bu yoq yaxshigina resistance zonalar bo'lgan. Shuning uchun menga mana bu joy ya'ni take profit zona bo'ladi. Mana buncha borib, mana bundan qaytib ketdim. Endi buni barcha qaytib ketishi mumkin edi, bu qanishdi mumkin edi. Lekin mana bu yerda yana bizga ancha vaqt o'ynab turib, narshi tepaga qilishdi, boshlandi. Shuning uchun mana bu yaxshigina take profit zona bo'ladi, ya'ni mana shu. Xullas shunga o'xshab, bizda divergence, mana bu aniqlikdir. Divergence ni bilganimiz uchun oddiy stochastik bo'ldi. Balkim bu RSI da buni ko'rsatmagan bo'lishi mumkin. RSI ni ko'ramiz, mana RSI ko'rsatdi. RSI ham konkretni ko'rsatdi. Ya'ni sochmagan. Oversold zonasiga tushib, mana bu yerda divergence ni ko'rsatgan ekan RSI. RSI'dan bor, Stochastic'dan bor, MACD'nin özüden bor, manekenin satışı. Bana bir yoldan görüşümüzün kızıldı, kaynısı satışkanı bir yolda. Lekin bu satışı da ondan pas böyle yaptı. Lekin bana bir yolda bizde MACD'yi görüşte yaptık. Hiç divergence olatı var. Divergence 3 tane madem divergence olatı var. Demek biz benim olum bana bir yoldan bizi buy olsak, benim olum bana bir yoldan bizi MACD'yi bol yaptı. Xullas bunga o'xshab mana shu divergence deb pastdan divergence holati bo'lsa tepaga ketish uchun, tepada divergence bo'lsa pastga ketish uchun narxlar bo'ladi. Mana bu odam divergence bilan tutashi mumkin. Ya'ni mana shu odam mana shu qadar narx tepaga ketgan. Lekin bizda mana bu yoqda вообще qattiq divergence, ya'ni mana shu yoqdan shu qadar narx ketyapti. Mana bu yoqdan mana shu qadar bizda yashil ko'ryapti, kichkin yashil chiqdi. Divergence, qancha divergence borligini biz bilyapmiz. Narx nima qilyapti? Pastga qarab mana shu darajaga ketyapti. Ya'ni 4% boshqa 4.5%, 5% yaqin narx pastga ketib qo'yadi. Nima uchun divergence qancha misol uchun kuchli ko'rinsa, shuncha misol uchun tushish ham yaxshi holatda bo'ladi. Shuning uchun mana shu narsalarga e'tibor beramiz. Ya'ni buni stochastikda, RSI'da ham ko'rishingiz mumkin, MACD'da. Yana misol uchun o'tgan safar nima qilganimizda, clusterda bunda oversold, overbuy zonasiga sotib ko'rsangiz bo'ladi. Ko'rsatmalar qo'l. Bu yoqqa ham kirsangiz, mana bu yoqda ham siz divergence ko'rishingiz mumkin. Ya'ni eng yuqorida mana bu yoqqa ham biz ham divergence ham oversold zonasiga, overbuy zonasiga keladiganini ko'rishimiz mumkin. Bu yoqda ham xuddi shunaqa. Past mana bu yoqda tepaga ketishni ham sotibdan qarasangiz, mana bu yoqda bizda nima bu? Spend time frame like mana bu yoqda mana shunda yana darshim misol uchun pastga ketish mana shu yoqqacha bu yoqda biz mana bu yoqda biz divergence ko'ryapmiz, bu yoqda ham biz nima ko'ryapmiz, divergence ko'ryapmiz, ya'ni oversold, oversold zonasi i bum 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 darshimga ketishni boshladi. Bu pomoyim MACD, Stochastic, Cluster Algorithm bilan hammasi boyagi divergensiyalarni bilish uchun. Endi divergensiyalar misol uchun bu yoqda misol uchun divergensiya faqat bilish uchun, ya'ni bo'lmasa shunaqa, yo'q misol uchun volum bo'yicha ham buni вообще ko'rsatdi. Ну, divergensiyalar o'zi odatda divergensiyalarni ko'rish uchun lichni men o'zi ham yoki bo'lmasa mana MACD'ning o'zida yana qaysi bir oxirgi high bo'lgan, qaysi bir eng ko'proq low bo'lgan misol uchun mana bu yoqda eng lowsi mana bu deb qabul. Mana shu narsalarni ko'rish uchun men olishim mumkin bo'ladi. Lekin buni endi o'zini strategiyalari bor, misol uchun kimdir boshqacha buni foydalanadi, ya'ni MACD'ni o'zini mana bu holatda ham foydalanadi deganlar bor. Ya'ni bitta strategiya ham bor, u ham qanaqa, mana bu yoqda yashil mana bu liniyasi tepasiga chiqib qolganda, qizili pastga tushib qolganda mana bu holat, demak narxda o'sish bo'ladi deyiladi. Qizil tepaga chiqib qolib ko'k misol uchun pastga tushib qolsa, demak bu bundan biladiki narx misol uchun pastga ketish bo'ladi deb aytiladi. Ну, buni ham qanaqadir o'ziga yarasha strategiyada ishlaydiganlar bor, ya'ni katta time frame bo'lsa, hech bo'lmasa 5 minutlik kichkina time frame da scalpingga o'xshab ishlasangiz bo'ladimi? Bo'ladi. Bu ham
yana bir iklim ikisinmalar bilan narsalar bilan o'zgartirib nima qilsangiz bo'ladi. Nu apply ya'ni misol uchun kamida bir 15, 20, 30 marta buni demoshotdami yoki bo'lmasam nima deydi? Yo'q, realni puldan misol uchun 2 dollar, 3 dollar, 4 dollar, 10 dollardan bo'lsa yo'qotishga tayyor bo'lgan pulingizni endi deyman ma'lum pulni yo'qotishga tayyor bo'lgan pul hech kimda yo'q. Bu vabshe-da demoshotni o'zidan bo'lsa prosta strategiyani qattiqroq nima qilish uchun bilish uchun ya'ni backtest qiling. Backtest degani sinab ko'ring. Ya'ni 10, 15, 20, 30, 100 marta kerak bo'lsa, 1000 marta kerak bo'lsa, nima qilsangiz, hammasi o'zgarishi foydali nimalardan, ya'ni strategiyalardan. Shuning uchun bu strategiyalarni ko'rish uchun ham misol uchun bular ishlatiladi. Nusjastik, voynaga aytganimdek, nusjastik buni ko'p tushuntirdim. Yana qaysi bunda ham bu ham xuddi shunga o'xshagan narsa, ya'ni bunda faqat boshqacha xuddi margin o'zida-da, lekin bunda ham misol uchun divergence, divergence margin-larni ko'rish mumkin bo'ladi. Shuning uchun bu indikator misol uchun zo'r ekan, bu indikator yo'q. Hamma indikator o'ziga yarasha nimasi bor. CC ham xuddi shunaqa. CC ba'zan juda ham erta ko'rsatiladi. Buni yaxshi tomoni ham bor, yomon tomoni ham bor. CC ko'p bir xil paytlar misol uchun divergence ko'rsatgan vaqtda juda ham oldiroq slishkim oldiroq yurib sal ko'proq oldiroq yurishni boshlaydi. Shuning uchun unchalik men unchalik yoqmaydi. Ya'ni CC mana bu yerda e'tibor bersangiz, mana bu yerda CC ham misol uchun divergence ko'rsatgan, bu divergence aniq bo'lgani uchun ko'p ko'rsatgan. Ba'zan hech qaysi indikator divergence ko'rsatmasa, CC ko'rsatadi. Shuning uchun buni endi yaxshi deb bilasizmi, yomon deb bilasizmi? Endi yomon deb bilaman bu narsani. Chunki lekin ba'zan to'g'ri ketib qolgan paytlari bo'lgan. Lekin CC'da ko'pincha ishlamayman. Lekin ba'zan yordam bergan ba'zi nimalar. Shuning uchun hamma indikatorni misol uchun ochib qo'yish kerak degan hozirda ko'ryapman. 10-15 ta indikatorni misol uchun ochib qo'yibsizlar, yo'q, hamma indikatorni ochish kerak degani emas. Ya'ni bu indikatorni ko'ryapsizlar, sizga misol uchun mana bu yoqda immunni foydasi yo'q, ya'ni misol uchun price ketyapti. Narx ketdi, mana bu yoqda hozir pastda CCI tenglik darajasi deyapti. Bu yoqda ham misol uchun shunaqa pastdiroq. Buni lekin ko'ryapsiz, sizga foydasi yo'q hozircha. Nima qilasiz? Bundan chiqib keting, bu sizga shart emas. Ya'ni bu indikator turishi, bu yoqda qotib qolishi shart emas. Shuning uchun bemalol chiqib ketavering. Indikator yana kiramiz, yana qaysi xuddi divergence'larni ko'rsatadigan. Money flow index. Bu ham xuddi shunga o'xshagan narsa. Bunda ham misol uchun divergence'larni ko'rsatadigan. Boshda kirishi, pul chiqishi bu ham xuddi o'zgacha yo boshqacha narsa emas. Bersa prosta ozgina kompilyatsiyasi, algoritm narsasi, kodingi boshqacha yozilgan bir indikatorlar. Hatta asnoviy men o'zim ko'pincha foydalanadiganim shularni sizlarga ko'rsatdim. Ya'ni RSI ko'pincha to'g'ri foydalanaman. Magnitude o'zi i mana stochastic i aytganimda boyagi mana cluster algoritmda ko'pincha foydalanib qolgani. Endi keyinchalik yana buni ham ko'rsataman qolganlarni. Hozirchalik eng muhimi men uchun faqat shular, ya'ni divergence'larni ko'rish. Keyin divergence'ga o'tgan darsda ham aytdim, e'tibor berishlaring kerak bo'ladi ko'pincha qachon. Ko'pincha divergence'ga e'tibor berishimiz kerak. Misol uchun manda holatda bo'lyapti. Pastga tushish bo'lyapti. Ya'ni pastga tushish, pastga tushish, pastga tushish. Agar pastga tushish davomida misol uchun mana bu yoqda qayerda mana bu yoqda misol uchun nima qilsak, bu yoqda bizda pastga tushish bo'lyapti. Hozir mana shu yoqda misol uchun divergence holatini kuzatamiz. Deylik mana bu pastga tushish bo'lyapti, yana tepaga chiqib mana bu yoqqa tushish bo'lganda mana bu yoqqa e'tibor bersangiz, o'zim magnitning boshqasini ochib magnitni o'zida mana bu yoqda divergence holati kuzatildi, lekin bu ozgina ko'tarilib bu liniyamizga tegib nima bo'lyapti, baribir yana qaytib kelyapti. Bu ham xuddi shunaqa. Hozir ham misol uchun bu yoqda misol uchun yo'q, bu yoqda divergence yo'q, uje bu yoqda yana tushib ketishdi, yo'q divergence yo'q, yana bu yoqda tushib ketdi, yo'q bu yoqda ham yo'q, bu yoqda ham yo'q, bu yoqqa tushib ketish HTTP'ga keyin uje breakout, bu yoqda divergence, mana bu yoqda bor pastda. Mana bu yoqda divergence bor, bu tepaga ketdi dalshi. Bu yoqda uje hidden bearish bor ekan, bu yoqda hidden bearish. Mana bu yoqda o'zida uje divergence-ni
Naqsız bulan yani sosyal medya dediğine format. Siz gibi bu sayısız. Tak. Bunda kaç on gün sosyal breakout yani clean breakout bulan ne ki divergence çok sosyal bulan. O zaman bir adam sosyal breakout buldu bizde. Bizde green retestini kutasız yani retestin bulut kampaytı. Anı şu var en güzel aslında. Retestin bulut kampaytı divergence kuzatırsa yani sosyal bana bir adam bunda yok. İndikatör user olmaz olur çarlık düzge. Kaysin o çağınız kirin. Stochastik de uzun olacak. Bir olsun stochastik de uzun olacak. Bana bir oldu bizde divergence kuzatırken mi? Yani bunda biz bunu uçursak şöyle tarifleri bana bir oldu. Bir yok. Bir oldu divergence düzge yok. Kuzatırken gel. Eminim bana bir oldu kuzatırken geldik. Divergence düzge. Bana bunda divergence bor. It bor desek bana bunda divergence yok. Bu düşüşte ise bu düşüşte divergence bizde bor yok. Mesela şimdi karasın. Bir karası gibi düşüş düşüşünü bir adı divergence yok. En güzel yani divergence falan kuzatır. Breakout bu gandaki retest bulutken de divergence kuzatırız. Ki dersin mesela. Demek ses bulur yani o ses. Bu doğru küçük bir time frame'de bakın o zaman bir adı divergence kuzatırsınız mümkün bu da. Doğru küçük bir time frame'de divergence'lerde uzattık kuzatmayayım ben çünkü bir adı divergence yok. Kuzatmıyorum. Bir adı başta divergence bulmak kuzatmıyorum. Bu pump'ta uzun bugün bir tane küçük getir ders tek bir. Lukudası bu op geçiş bugün. Bu boş bölüm arkadaşlar. Bu you get the point dedik yani point düşündüler. Çünkü düşürken dersteki divergence buldu in oluşum kerek diyen var. Yani düş yaptı. Tek mi hala düşüşü bu arada. Yani düş yaptı yani düş yaptı. Kim misal için clean breakout bu gönden ki mamda ka paske ki çık olası da şüphe etti. Şuna ka divergence en güzel. Şuna ka olası divergence kuzatılsa ki yaş günü bu suç kıbirişi mümkün bu lade. Mümkün bu lade. Mümkün bu lade. Bana bir adam sorsun etibar versek bir adam sorsun. Öncesi var ki bir adam sorsun. Bir adam da kaçıcı bir Bursa bir adam Fritz Kolatı'ya açtı. Bana bir adam bir adam olur. Bir adam olur. Açtı bana bir adam bir Haydi bu iş. Bana bir oda Haydn Bullish'in sorucu mu? Haydn Bullish'te kanı kim oluyor da? Özellikle Haydn Sal numara. Bana bir oda kanı ki Haydn Bullish. Koni. Hidden Bullish. Rarok ürün yaptı. Kısaca. Bullish diye yok. Bana bir kuruşu için yanımın yoksa. Bana bir sorucu. Bana bir oda price. Making higher highs and this one lower lows yani bana iron bullish yani bullish tipası bana bu hidden degan shu bo'lmaydi yaşımız yani price making higher highs yani higher highs and indicator pasir olmamda qa tushish bo'ladi yani making lower lows shu bundan bilamizki bu hidden in nima divergence deyiladi. Bunda narx ozgina oshish bo'ldi. Mana bu yerda ozgina nima deydi? Bozorga sal kuydirish qoladi. Ya'ni chunki mana bu yerda uje ko'p kishi nima bo'lyapti deb mana kiradi. Stop loss bilangina qilib pastroq qo'yadi. Yo'q, shuning uchun eng muhimi iloji boricha, ya'ni previous low'larga qo'ysangiz, mana bu joylarga 100% juda ham ko'p risk bor, hech qatti bo'lar ekan. Nu riskni mana bunga ko'pincha baribir lubok kishi qo'yadi. Ko'rib turibsiz, ya'ni bu yerda targetimiz mana konkret 2% desam ochiq ko'zlik qilib misol uchun bir xillar mana qilib anda qilib qo'yadi bularni nima qildi bemalol o'ynab foydasini yig'ishtirib mana bu yoqqa keyin darishga ketdi shuning uchun baxtiga ham foydani olish yaxshi narsa ya'ni 2% ham yomon pul emas x10 x20 mana bu yoqda nechagacha pastga oshgan mana shu pastga 3%gacha oshibdi degani 3%ga ham olmagan odam endi mana bu yoqqa bo'lsa o'zidan ko'rsin shuning uchun uni bu yoqda yaxshigina foyda qilgan
bo'lardi. Normal bir yollarda yamak olsaydı, low'dan şifaske keçiş bugün hiç kanada divergence bunda yamak yok. İki saat dedin, hot gibi yollarda divergence kuzatın. Konkret bir yollarda şifaske bir yolda kanada, ama ne bir yolda lekin bu arayken. Ama ne bir yolda lekin bu arayken, yani iki saat dedikte, making higher, yani low'da, ama ne bir yolda ucu, bizden vakıl yaptı, yani tepeye keçişti. Vakıl yaptı bana ki. Bir arada pasta inmadım. Şimdi çünkü hama time frame'de kuzat yapmışım. Lakin kişinin time frame'de ilo bu arada kuzatmadım. Yani 5 minutta, 15 minutta, 30 minutta kuzatmadım. Yani 45 minutta var yani. Kuruşların mümkün. Bu 1 saat, 2 saat, 3 saat, 4 saat maksimum. İli bulursam kundikte divergence kursaların. Bu da yani kundikte divergence. Yerde gel ya 1 saat içi bulmayın. Kundikte divergence kere kursa 5 günden kim buluşmadım. Yokumursam 10 günden ki görüştüm. Yokumursam kere yoksa 1 aydan ki görüştüm. Şimdi çünkü bana kundikte divergence kuru yapsalar ama sonra bana bir oda anda bana bu kola tırttım. Kundikten sonra için divergence pas getirdim. Bu degenle hazır shot açıların kere degen var. Yani bu bana kide yaradı ya. Bu divergence kuzeti kursete yaradı. Hazır bir oda nispetten olaylık bana bana bir oda özüdüm. Kunlikda, agar e'tibor qilsangiz, mana shu ketish, mana masalan, mana bu ketish, uje bizda nima bo'lyapti? Clear'da uje divergence. Asosan, hop 1 minutdan so'ng telefon. Asosan telefon qilmak. Tak, mana bu yerda masalan, divergence mana bu yerda kuzatish mumkin. Ya'ni oddiy misol, mana bu yerda bizda konkret divergence deb bundan tepasigacha. Tushunyaptilarmi divergence qanaqa holat ekanini, ya'ni bundan tepa. Shastikda ham sochman. To'g'ri mana bu. Ya'ni mana bungacha. Faqat tushuntirsam sizlarga agar mandan qiladiganida nimaroq qilish uchun mana. Divergence kuzatyapsiz, to'g'ri? Mana bu yo'q, mana bu eng pastda bu yo'q, narxda eng tepasi yana bu yo'q. Lekin bizda shastik nima qilyapti? Pastga bo'lyapti. Demak, biz mana bu yo'qda divergence kuzatyapti. Endi qarang. Kuzatgandan keyin misol uchun bizga pastda mana bu necha foizga tushdi. Divergence kuzatganimizda 3 foizga tushdi. 3 foizga tushganimizdan keyin uji bo'ldi. Yana misol uchun dalshi nima qildi? Prosta ozginagina retest kerak edi bunda. Mana retestini qildi. Ya'ni 50 foizga ham necha foizga mana shu retest. 53, 51. Pastda 50 foizgacha retestini qildi mana. Chiroyli retestchasini qildi. I dalshi yana tepdi. Hozir mana shu tepaga ketishda ham bizda eng tepa zonaga kelyapti. Lekin mana bu yerda eng yuqorisi qiyr, eng yuqorisi mana bu deb aytaylik, mana eng yuqorisi. Hozirgi holatimiz esa mana bu yerda turibdi. Demak, bizda nima bo'lyapti? Bizda mana bu yerda mana bu yoqqacha olyapti. Hayr, hayr ketyapti, lekin statistikada bizda o'sha divergence bor, ya'ni low low low, pastga pastga ketyapti. Indikator qayrilsa, da. Agar hozir mana shu indikator shu curve bosib bo'lsa, mana bundan o'zi pastlash bo'ladi. Endi javob kirib, misol uchun tushib, tashib ketsa ham, misol uchun bu yoqqa chiqib ketar edi bo'lsa, yana bu yoqqa chiqib bo'lar. Endi keyin yana curve tepa yuqori qilsa, demak yana bir tepani harakat qilyapti. Nu o'zi marketda o'zi buzilgan bo'ladi. Bozor yana misol uchun mana qara, xuddi mana qara keyin trendning natijasilar buni misol uchun qayta buzilishini kutib, mana shunaqa holatda davom etaveradi, xullas. Divergence ga qara. Shuning uchun divergence ni o'zini bilib ham, misol uchun toza yaxshi bilsalaring, qana foydalanishdi. Endi buni bir kerak bo'lsa, buni aytganimda bir kerak bo'lsa 50-100 marta divergence ni chotki ustasi bo'lsalaring, kichkina time frame da ham divergence larni kuzatib, plusisi bo'ladi. Ya'ni qisqa muddatda bo'ladi, tezroq chiqib ketaverasiz. Hech qanday ushlab qolmaysiz. Ya'ni 10%, 100%, 1000% bo'lish kerak edi, lekin kichkina muddatda ham divergence lar shuna kuzatib kuzatib foyda qilsangiz yaxshigina foyda qilsangiz. Mana bu yoqdan misol uchun oddiy misol. Mana bu yoqdan misol uchun low low qilgan, mana bu yoqdan o'zi higher higher. Bu kichkina muddatda ham divergence bor. Short och, mana bu yoqdan long ochyapmiz, mana targetimiz 0.23%. Stop lossimiz pastda, mana bu yoqdan bundan pastga. Nu bizni nimamiz birinchi uryapti, keyin pastga buni ham uryapti. Shuning uchun tez kichkina time frame qancha pastga bo'lsa shuncha tez nima bo'ladi bu, ya'ni tez pastga tushib bo'ladi, retest bo'ladi. Shuning uchun kichkina time frame'da misol uchun ishlar, agar lekin scalp, ya'ni tez chiqib ketdi, tez kiraman degan ma'noda nima qilsalaring,
Şuna divergence özünü kuzatıp paradox bang bular bana. Oyun oyun ikisi aslında kaç 20 kat. Şimdi köpünce maslahat vermiyim ben. Nun bar pul pul. Şunun için. Humor bu mesela. Nima deydi bu? X 40 qilib, nun hech kim o'rgan qolmasdi. Undan kerak emas. Nun divergence o'zidan ham yaxshigina. Bir gina mana ishlab olsa bo'ladi. Mana bu yerda ham sotin divergence bu yerda hayot bo'lish yo'q. Bu yerda bang bang bang. Mana bu yerda ham sotin mana divergence sotin kuzatib. Kichkina time frame ya. Divergence bor. Qancha tush bo'lyapti? Chalan shaqat. No, qancha? 0.24. Agar bu sotin bundan keyin pastga tushib mandaq ketib qolish ham bor edi. No, agar chiqmaganlaringda sotin riskni olib olamiz. Sotin mana shu yerda turib riskni olib previous high mana bu yerda bo'lsa targetim nechi foiz? Ya'ni mana bu yerda shapacha kelishi sotin nechi foiz bo'lar ekan? 0.63 pastda. Lekin ungacha baribir ushlab turmaysizda. Mana shu yerda o'zidan ham chiqib ketgan. 50 da misol uchun target qilinglar bo'lsa, misol uchun bu yerda 11 bo'lsa, ya'ni 2-3 barobar mana bu yerda desak, mana shu yerda target, misol uchun mana bu target qilsa bo'ladi. Ya'ni bu yerda misol uchun targetni o'rgan hisoblanadi, targetni o'rganamiz. Doimiy divergence-ni kuzatib borish kerak bo'ladi. Chunki misol uchun mana bu pastga ketish jarayonida pastga mana bu nima bo'lishi mumkin bizga? Как уже теплая divergence bo'lishi mumkin. Yani tepaga ketaman deb. Shuning uchun stop lossizni urishidan ehtiyot bo'lmasin shubha. Xullas, bu kichkina time frame'da shunaqa holatda, lekin kichkina time frame'ni ko'pincha to'g'ri e'tibor bermayman, unaqa savdo qilmayman, unaqa savdoni men o'zimni hech kim uchun o'yin bozdek, qumor bozdek deb bilaman. Bu lekin scalpingchilar yoki shunga o'xshagan nimalar strategiya yaratib, balkim demo shopda bir ko'rasizmi 50 marta 60 marta qilib bu shundan pul qilayotganlar yo'q emas bor. Bekorga chiqmagan. Kimdir pul qilyapti, kimdir bu narsani o'ziga yib ko'radi, ustasi. Agar siz ham ustasi bo'lsa shuni bemalol qilaylik. Bu men qaraq foydalanish o'ziga bog'liq, lekin o'rgatib qo'ydim. Так, mana tushuntirdim, tushuntirdim. Bun bo'yicha qanaqa kimda savol endi nima bu vabshida kimdir tushunmay qoldimi divergence deb bemalol savol berishlaring mumkin. Hamoyim endi yaxshi tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Yana kimdadir savol bormi? Hasan aka assalomu alaykum, yaxshimisiz? Vaalaykum assalom. Nima maktab bo'yicha nima bor edi, savol bor edi. Mana shuni o'zini indikatorni nastroykalari ham bormi yo'qmi Hasan aka? Uni nechta qo'yish kerak? Yo'q, mana bu mana shu savol deyapti. Shuni ochganlaringda, yangi ochganlaringda ondaqa holatda bo'ladi. Buni men qiladigan ishim nima? Bitta qiladigan ishim mana buni misol uchun yaxshi qilaman, ikkalasi. Mana bu nimani qizil qilaman, bu yerda qizil qilaman. Buni o'chirib tashlaysiz. Bo'ldi, mana shunaqa holatda qoladi. Bo'ldi, bo'ldi. Rahmat qilasan. Boshqa umuman o'zgartiradigan joyi, narsam yo'q. Faqat shuni o'zim o'tman shuni o'zidan uje men nima qilaman ko'rsam bo'ladi. Ya'ni misol uchun hay, mana bu yerda hay, low misol uchun. Bo'ldi, uje divergensiyani ko'ryapman. Hasan aka, menda bir savol bor edi. Mana shu o'zmakin nastroykasini ko'rdik. Keyin indikatorni qo'yish bergan payt bir xil ot bilan bir necha xil indikatorlar chiqadi. Azgina farqi bor otida. Shu hozir o'zi MACD-ni va Stochaster'ni poisk berishda ko'rsatib beringiz iltimos. Qarang, MACD-ning o'zi baraka moving average convergence divergence deb yozilgan. Ko'ramiz. Mana shu holatda bo'ladi. Stochastic deb o'zidan olsangiz mana stochastic with the RCI with the divergence, ya'ni kursda o'zi tayyor kurslarni buni maslahat beringlar. Buni o'rganish uchun misol uchun olsangiz bo'ladi, lekin stochastikni o'zi mana buni misol uchun bu nima u desangiz, bu prosto taksiga ko'rsatib qo'yadi. Qarang, qayerda divergence holati bo'lyapti, qayerda misol uchun bullish, qayerda hayran, qayerda nima bearish, mana shularni ko'rsatib beradi, lekin buni maslahat bermayman. Ya'ni eng yaxshisi stochastikni o'zini, ya'ni oddiygina stochastik deb bo'lsa, mana stochastikni o'zi ujumamni holatda sizga ochiladi. Bunda siz nima qilasiz? Oddiygina mana buni o'zidan foydalanish uchun buni oling, background'ni o'chirib tashlang, bo'yna rangini xohlasangiz
okuling nimaga o'xshab bo'ldi, bo'lgan tresmas. Ularga analiz yapilib ketyapti. U hech qanday o'zgartiradigan nastroykasi. Shu o'zida preferable, ya'ni xohlasa okuling yana bo'lgan qalinligini kattaroq, qalinroq qiling, yonlarga yaxshiroq ko'rish uchun ilrangini pastroq qiling, ishtovi ko'zingizni chalg'itmaslik uchun o'zingizda xohishingiz qanaqa chartingizni qanaqa qilishingiz, ya'ni men o'qisam sizdan o'q qilishingiz kerak degan emas. O'qishingiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Divergensiya bo'yicha savol bor edi. Aha. Mana bu rasm tashlagandiz divergensiya. Strong, medium, weak degan anus bor ekanda o'shda. Nima bor ekan? Gruppaga rasm tashlagandiz. Rasm tashlagandiz divergensiya bo'yicha. Aha. Qani? Uchta bo'lim bor ekanda, strong, medium, keyin weakmi, weakmi shunday. Bittasiga tek strong passi bilan. Yo'q-ku, tashlaganmagansiz, diamond 2 dami, qachon tashlagansiz? Yo'q, siz tashlagandingiz gruppaga. Assalomu alaykum. Kecha siz tashlaganini aytyapti menimcha. Qarang mana. Bu yerda nima narsa? Buni aytganda qancha divergence yo'qolibdi. Qarang mana buni strong degani kuchlik ko'rsatyapti. Mana qarang. Misolchi narx pastga tushyapti. Clear uje aniq tushuna degani. Bu o'rtacha, ya'ni narx ozgina pastga tushgan, bunda divergence uje o'rtacha degani. Weak degani, ya'ni divergence ya'ni kamroq unchalik emas, ya'ni narx zakon pastga tushyapti, lekin divergence mana bu pastni bir-biriga teng bo'lyapti. Bu degani kreativ nu nisbatan kamroq bo'lacha, mana bunga o'xshash emas degan ma'noda berilyapti uch xil. Buni aytayotgan, mana buni aytayotganimda, buni ham o'zining nimasi bor-da, ya'ni sotil mana bunaqa narx tushib ketayotgan bo'lsa, mana bunaqa divergence bo'layotgan bo'lsa, bu biz bilamizki, tochna degani. Lekin sotil narx mana bunaqa tushyapti-da, nimada divergence desa, mana bunaqa holatlar uch bo'layotgan bo'lsa, biz buni bilyapmizki, sal nimaroq bo'shroq, kuchsizroq. O'zi mana bunaqa holat bo'lib, bundan bunaqa holat bo'lyapti-da, mana bunda ham o'zi mana bunaqaroq bo'lyapti. Biz bir-biriga yaqin, mana bu yerda misol uchun sal ko'proq o'rtacha divergence bor, narx shunchalik mas'ul, lekin divergence bor degan ma'noda kelyapti. Bu hozirgi medium deb olsak bo'ladi. Ya'ni mana shuni medium deb olsak bo'ladi. Narx qarang, narx o'sayapti, lekin nimada divergence unchalik bilinar-bilinmas ozgina. Demak, biz buni bilamizki, mana bu medium bo'lyapti. Mana bu yerda misol uchun narx mana bunday holatga turibdi, ya'ni bir-biriga sal tekisroq, uni pastroq mana bu yerda. Buni pastroq. Biz shuni chapachaqsi deylik. Ya'ni narx yaxshi bo'lyaptida, pul chiqib ketishi unchalik kuchli emas. Ya'ni kamroq pul chiqyapti nisbatan keyin boshqa divergence'larga qaraganda mana bu yerda qarasangiz, mana bu qanaqa holat kuchli, mana bu strong degani. Mana bu konkretni strong, ya'ni narx tepaga, bu pastga. Narx tepaga, bu pastga. Bundachi narx tepaga, bu esa ozgina pastga. Demak, biz bilamizki, bu medium, ya'ni o'rtacha. Ya'ni kuchli, o'rtacha va kuchsiz degan ma'noda. Ko'rsatilgan. So'ramoqchi edim, rahmat qilsin. Kimda yana shu bo'yicha savol bor, nimasini yana tushunmayapsan divergence, chunki boshida bir g'alatiroq deb mumkin. Ko'p kishilar ko'p savol so'raydi, shuning uchun beringlar divergence bo'yicha yaxshi tushunsalaring yaxshi bo'ladi. Asos kuna divergensiyada pastdan divergensiya ko'rsak tepaga qarab ketadi, tepadan divergensiya ko'rsak pastga qarab ketadi shunda. Shunday. Mana oddiy, mana shu o'zini shundaygina nima qilib qo'yaman, mana qarang, sochim narx pastga qarab ketyapti, bu tepaga uch divergence bor. Narx tepaga bang bang ketdi, misol uchun. Mana bu ketishda ham misol uchun, mana bu yerda ham misol uchun, qolaylik. Endi bu Magdin o'zini ko'rsatyapti, narxni misol uchun
Bu yolda uçuk pasaj, nabı uz buran pasaj. Mana şu tüşüş, mana şu tüşüş diye bu sorun. Mana da olsaydım, week de agar kusok olmamam kaldı. Week de kusok olmamam kaldı. Karasaydım, mana bir yolda uz biz bir yapsak ucu. Ne o böyle yaptı? Yani, daha böyle böyle yaptı. Yani, yana paske falan bir yaptı. Bir yolda ama bizim sorun hayır, hayır, sorun var. Bu ne? Hayır, hayır. Bu normal kalat değil. Bu ne hiç kanakını mı yok? Bundan keyingi sen hayır bo'lyapti. Yana bundan hayır hayır. Bu ham normal holat, lekin undan keyingisi u mana bu. Ya'ni mana bu hayır hayır. Bu ham hayır hayır qilsa edi, ha normal ketadi desak bo'ladi, xuddi mana bo'lgan kondisiya. Lekin bu nima qildi? Hayır low degan uchun, ya'ni biz bilamiz ki, mana bu yerda divergence kuzatilyapti. Demak, divergence nima bo'lib keladi? Tushishga olib keladi. Yana men bu yerda o'zgina test, yana misol uchun mana bu yerda soft misol uchun ko'tarilib, yana keyingisi yana ko'tarilyapti. Bizga yana nima bo'lyapti? Yana divergence ko'rsatyapti. Demak, biz yana o'zi yak mana buni olib ketib hozir pastga kirsak, yana shortga o'zi bizga signal bo'ladi. Tepani ko'rsatasiz. Tepani ko'rsatasiz, tepani Yarlı ustoz rahmat. Ustoz Golden Pocket bo'lsa savol bordi-da mana. O'sha Golden Pocket'ni qaysi paytda qo'llash, qaysi paytda qo'llamaslik haqida o'zimcha gapirib o'tsangiz, yaxshi bo'ladi-da. Golden Pocket'da endi har doim u xohlagan paytda price action'da qanchagacha sotilishi, qayergacha kelganini misol uchun ko'rsatib beradi. Uni misol uchun sotish bu yerda qo'llash kerak, qo'llash kerak emas degan narsa yo'q. Bu imminda mana shuni tepasini ko'rdingizmi? Pastagacha misol uchun price deb narxni bilmoqchisiz, mana misol uchun pastga ketdi. Hozir siz bilmoqchisiz, yana qayerga urilib past ketadi. Darshi misol uchun ketdi, mana bunga urilib pastga ketdi, yana misol uchun urilib past ketadi, yana bu urilib past ketadi. Nu yordi, hozir tepaga retest qilib, yana golden pocket, yana misol uchun tepaga ketishi mumkin bo'lmadi. Chunki biz golden pocketda nima qildik, chiqib oldik. Qachon qo'llamaysiz, misol uchun qachon qo'llamaysiz, uni mana bunday holatda misol uchun turibsiz tepasini hozir pas mana bu deb qo'llamaysiz. Nima uchun? Chunki siz hali buni pasini bilmaysiz. Ya'ni mana ki, hozir mana holat turibmiz, eng tepasi deymiz, eng tepasi mana bu, eng pastimiz mana bu. Pastga tushib ketsa yo mana bu, yo pastga tushganda mana bu, yo. Bu qachon? Qachon mana bu mana curve hosil qilgandan keyin u eng yuqorisi bu, eng pasti bu deb keyin misol uchun golden pocketni qo'llavering u xohlagan joyiga. Lekin aniq bo'lsinki, bizda nimasi, ya'ni eng tepasi va eng pasti qayerligi ma'lum bo'lishi kerak. Ya'ni eng tepasi bu hozir, mana bu yerda esa eng pasti mana bu deb olsangiz, mana bunisi yoki bunisi deb olsangiz. Bizda bilayapsizki, nima u? Mana bu yerda tegdi, pastga ketdi va eng pasti bu yerda. Chunki nima uchun curve hosil qilgani uchun. Demak, biz bilamizki, eng pasti mana bu. Keldi bang golden pocket, bang golden pocket, bang golden pocket ko'rilyapti. Nu hozir yana misol uchun eng yuqorisidan eng pastini tortishimiz qayergacha bo'ladi, qayergacha bo'ladi? Yo'q. Nima uchun hozirdagi bu endi? Qachon agar curve hosil qilsagina mana bu yoqdan, ya'ni mana tik ketyapti tepaga, yana bitta ikkita maychim bo'lsa hosil qilsak, xo'p, mayli, mana bu yoqda golden pocket qo'ysak, endi mana bu yoqda misol uchun kep mana bunga urilib, yana pastga qilish mumkin deb aytsak bo'ladi. Lekin hali tagi tugamay turib, golden pocketni pastga qo'yishingiz bu masalan o'sayotgan narsaga bir minutlik chart ochaylik. Mana bu yerda o'sayotgan narsaga eng pasti bu, eng tepasi mana bu deb hal tugamagan, qayrilish qilmagan joyga mana bu deb ayta olmaysiz. Ya'ni konkretni sizga nima bo'lish kerak, tugashi kerak. Ya'ni mana bu eng pasti, mana bu eng tepasi. Biz bilamiz, mana shu eng konkret pasti degani. Mana bu odam so'z ketdi, pastga tusha, mana golden pocket kak tepaga harakat qilmoqchi bo'lyapti. Lekin pastga yordi, lekin golden pocketni mana bu yerda pastga ketishi mumkin. Mana shu golden pocket mana shu hollarda foydalanasiz, mana bu hollarda foydalanmaysiz. Ya'ni aniq tepasi past aniq bo'lgandan keyin foydalanavering. Xohlagan joyingizda. Ya'ni eng tepadan eng pastga tepaga. Qaysi time frame bo'lsa yaxshiroq ko'proq? Farq yo'q, farq yo'q. U time frame dan gapman, bu o'zingizga bog'liq. Ya'ni siz hozir mana bu yerda time frame misol uchun bir soatlik time frame olib, men mana qilib, mana qilib o'lchadim nima u? Bir kunlik time frame olib, mana bunday, mana qilib o'lchadim. Xo'p, nima farqi bor ekan?
time frame farqi bor ekan, mana bu yerda eng pastini bilyapman. Mana eng pasti mana bu. Eng yuqorisi misol uchun mana bu deylik. Hozir endi qayrilish hosil qildi deylik. Xo'p, mana bu. Endi shuni 1 soatlikda ko'rsam ham xuddi shu narsa, farqi nima uni? Mana bu eng pasti. Mana bu eng yuqorisi. U biron kishi gapirdi meni qaysidir time frame ni qo'ydilgan uchun. Hech kim gapirmaydi. Yo, mayli deylik. Hozir mana shu Ne mana shu golni qo'yaman. Eng past mana bu, eng yuqorisi mana bu hozir. Kim gapiradi menga mana shunda, mana shunda tortgan uchun. Mana shu tortdim, kimdir gapirdi, mana to'g'ri deb. Xolisimni 5 minutlik ko'raman, qanaqa tortganimni. Xolisimni kunlik ko'raman, mana shunda tortgan agar ko'zim yaxshi bo'lsa. Shuning uchun u shart emas, time frame degan savolni umuman bermaydi. Qaysi time frameda ko'rganimiz yaxshi? Chuqurroq ko'rmoqchimisiz? Kichkina time frame ochinglar. Zo'rmiz ko'zlaring misol uchun вообще o'tkirma time frame ko'ringlar, lekin nima bo'layotganini bilmadim. Tasavvur qil, bir kunning boshida birinchi narsani aytganman. Xo'p, mana shu bitta bugunga bir kunni ochamiz. Bir kunda mana shu bitta tayoq mana. Ha, buni qarab tursangiz, mana shu time frame nimani ko'rasiz? Mana shuni kun uzoq qarab turing mana. Pastga tikasizmi, tepaga tikasizmi, bitta kimni qarab? Nimani tikasiz? Hech aniq bilmaysiz. Xo'p, kichkina time frame ochasiz. Nimani ko'rasiz? Uzoq ko'proq narsani ko'ryapsiz. Yana siz mana buni ichiga nima bo'layotganini bilmoqchisiz. Hozirgi holatda mana shu. Kiring 5 minutga kim siz gapiradi? Yanada ko'proq narsani ko'ring. U qaysi time frame'da ko'ray, nimani ko'ray, u farqi yo'q. Xohlagan time frame'da ko'ravering. Siz prosta bu yerdan ko'rayotgan narsangiz ichkariga ko'proq ma'lumot ko'rish uchun ichkariroqni ko'ryapsiz. Bo'ldi, mana shu time frame deyadi, rol shu. Time frame deyadi, rol o'ynamaydi. Umuman hech narsaga rol o'ynamaydi. Indikatorga bo'lmagan nimalarni ko'rsatish uchun rol o'ynashi mumkin, ya'ni nima ko'rsatish? Nima uchun? Chunki mana indikatorni olaylik-da. Ersayd o'zini olaylik, ersayd bo'lmaydi. Mana katta time frame'da qarasangiz, mana bu yerda divergence misol uchun holatini ko'rishingiz mumkin bo'ladi, to'g'rimi? Mana bu yerda yaqinroqlari hozir shuni topilmay 2 soat kichkina time frame nima bo'lamiz. Mana misol uchun bu yerda ko'ryapmiz. Biz mana bunaqa holatni misol uchun ko'ryapmiz. Ya'ni mana shu yoqdan shu yoqqacha time mana bu yoqdan ko'ray. Mana bu yoqdan misol uchun mana bu yoqqacha. Deylik, misol tepaga ketdi. Buni kichkina time frame ni qarasangiz, umuman boshqa narsa. Mana boyanagi chizgan chizig'imiz qayerga turdi? Bu yerda umuman boshqa, umuman o'zgargan. Nima uchun? Chunki bu kichkina time frame 15 deganimiz uchun bu 15 ta monaga mana bu barda kalkulyatsiya qilyapti ersa. Shuning uchun bu umuman totali, ya'ni umuman o'zgarib ketyapti. Lekin 1 soatda esa bu uje 14 ta, ya'ni mana lensga kirsak, mana bu lens degan joy inputga 14 ta bo'lyapti. Bu degani mana bu 14 ta 1 2 3 14 ta barda kalkulyatsiya qilib bizga nimani mana bu qish qing'irini chiqarib beryapti. Lekin 15 minutlikka qo'ysak, bu chizig'dan uje asar yo'q, chunki bu uje ko'proq nimani kalkulyatsiya qilyapti. Shuning uchun bu time frame, mind frame uje u banaga bunaqa bizda diniy savollar ko'payib ketgan-ku, naskidir ustidan masx tortsak bo'ladimi, bunisidan shunaqa gaplar, o'sha ezma gaplar. U savol bermaydilar. U savolni misol uchun kichkina time frame'ni xohlagan time frame qaranglar. Hech kim sizga gapirmaydi. Bir minutda gapiring, kim gapirsa menga ayting, men o'zim bilaman. Farqi yo'q. Qaysi time frame, katta time frame kichik. Prosta ma'lumot ko'rish uchun kichkina time frame qaraysiz. Mana kunlik ko'rsangiz mana shu holatda endi kunlikda qarab sport bo'lsa, to'g'ri kunlikda qaraysiz, nima bo'layotganini bir ko'rsatmay shaqacha misol uchun bir kelish kerak degan ma'noda. Lekin bu yaqacha kelish kerak degani bu birdaniga farq oson emas, bir tepaga ketish. Oho, buni ichiga 4 soatlikda qarasangiz, 3 soatlikda, 1 soatlikda qarasangiz, nechta narsalar, nechta rezistentlar, nechta lokalizatorlar, nechta holatlar kuzatiladi. Demak, mana shu odam misol uchun, mana shu odam, mana shu shoqacha bo'lgan qarangmi, misol uchun qancha narsa ishlatish mumkin edi. Lekin bizda kunlikni ochaylikda mana bu yoqda. Nimani ko'ryapmiz? Mana bu yoqda bir ikki narsa, bir ikki nima kirishlar. Oylik ko'raylik mana bu yoqda. Nimani ko'rdik? Bitta tayoqni ko'rdik mana bu yoqda pastga tepib. Bu degani endi time frame'da sharti farqi bor ekan. Prosta tak ma'lumot olish uchun pastga kiramiz. Ma'lumot kerak bo'lsa yuqoriga kirib o'tiraveramiz mana bu yoqda. Xohlasangiz haftalik ochib pozitsiyaga kiring. Bu degani mana shu yerda long oching, mana shu yerda short qiling. Ya'ni long oching. Bu degani bir yil long ishtiradi, bir yil short ishtiradi. Bunaqa ishlar aytdik. Ma'lumot kerak, ma'lumot kerak. Chiroqli qaramiz, 1 soat, 45 minut qaramiz. Nima uchun? Ma'lumot kerak. Tezroq qiraylik, tezroq chiqaylik.
5 minutlikni tez ochqasi, tez o'qirasi, ya'ni tushunchli bo'lishi uchun voylar ancha qoladi. Mana shu yerda misol uchun mana shunday 1 minutlikni oladi. Past tepa, qanday holatlar bo'ladi? Yaqacha mana shu yoqacha ishlash mumkin edimi, ya'ni kul ishlash mumkin edimi? Mumkin edi. Aniq ko'ringan bo'lsa pastga mana. Lekin 1 soatlikka qarab tursangiz, nima u? Mana buni tayyor. Mana tayyor turibdi. Yaqqa qanaqa siz longga qanaqa short ko'rsangiz, bitta tayyor bo'lib, mana shu. Nimaga kiradi? Lekin 1 minutlik qarayapti biz nima bo'lgan? Yo'l ishlagan odamlar, pul ishlagan odamlar. 1 soatlikda ishlamagan hech kim. Qayerdan yo'lni topib to'xtay deb o'tiradi. 1 minutlik odamlar yaqqa necha marta yo'lni topib to'xtagan. Yo'llar yaqqa to'xtagan misol uchun yana naft deb turgan yo'q, gol nimaga urilgan mana undan keyin yana pastga kelgan, yana yo'llar misol uchun to'xtagan, yo'llar misol uchun olib misol yana yo'llar to'xtagan, bu yoqqa kelmagan, yana darish ketyapti. Endi misol uchun yo'llar yoqqa misol uchun olyapti, yana darish ketaman. Lekin mana bitta, ikkita, uchta bir soatlik charxga qarasak, bu o'sha kishida o'tiramiz. Nima uchun? Chunki bizga bittagina charx ko'rinadi, bittagina keyin ko'rinadi. Sadece bir tane bir saatlik karayaptı değil mi? Üçün bir saatlik sağlığını kutuşmak gerek. Yani bir saatlik anakta kolak buluşun. Her bir de kendi bir saat. Ön, bana bir adı ön saat, 40 gün gibi bir de sağlıksa 5 gün bitti. Bu 50 kere 3 de sağlık çık gitti bu arada. Yani şu nasıl? Böyle bu. Tamam, benim şu nasıl? Şunlarla düşünelim. Rahmet ol. Tak. Şimdi yana kayma sağlıyor. Değil mi? Olur, bireyle. Değil mi? Ustoz, qarang, golni popga tortayapti, hozir. Aha. Eng balanddan eng pastga tortayapti, to'g'rimi? Aha. Shunda narxni pastdan qayerga borishi? Da. Mana shu yerda tortish. Tortgan joyimizdan i yana eng balandigacha tortsak nima? Narxni narxga kirish joyimizni ko'rsak bo'lmaydimi? Agar misol uchun mana shu yoqdan mana bu yerda mana bu yoqqa qilsangiz, endi kak bitta pastga tushib ketsa, qayergacha tushishi va yana qayerdan ketib. Bo'lyapti. Bunda mana bu tortsangiz, ya'ni narx qayergacha borib urishini, sizdan narx ketdim pastga, mana bu yerda hosil bo'ldi, siz hozir bilyapsiz, qayergacha kelib urilib, pastga ketishi. Lekin mana bu tepaga ketib qoldim, demak, yana bu yerda hosil qilyapti, demak, bu doğru hosil qildi. Bizdek endi tepaga ketib boshladi. Shunchimiz pastdan tepaga qana tortdikki, hozir agar yana pastga kelsa, mana bu yerda men olaman deb tepaga ketish uchun degan ma'noda pastdan tepasi, ya'ni qanchagacha tushishi, eng tushib tepadan pastga olsangiz qanchagacha ko'tarilishi degan narsani bilasiz. Ustoz, divergensiya masalasi bo'yicha savol bor edi. Xo'p, hozir grafikani o'zida tepaga ko'rsatib, ikkita divergensiya pastga, bitta divergensiya yana tepaga ko'rsatayotgan bo'lsa, unda qanaqa yo'l tutish kerak? Ya'ni tushunmagan joyim. Kechami-kechaligi shunday holatlar bo'ldi-da, divergensiya ishlamadi ya'ni. Tepaga degan joy, pastga degan joy tepaga ketib qoldi, shunaqa. Qarang, o'zingiz savolingiz berayotgan paytingiz tasi yozib qoldim. Nima dedingiz? Qaytadan ayting. Kechami, kecha 12 kunmi 2 kun shunaqa divergensiya ishlamadi. Ya'ni 3 ta indikatorni ham qarab ko'rdim. Ikkitasida pastga ko'rsatyapti, bittasi tepaga yoki bo'lmasa uchalasi ham pastga ko'rsatyapti, lekin tepaga chiqyapti narx. O'shanda biz qanaqa qilib farq aniqlab olsak bo'ladi o'zimiz uchun? Qanaqadir siri bormi? Yo'q, siri emas. Qarang, bu bo'ynagida aytganimda narsada, misol uchun aytyapmanku, misol uchun narx pastga tushib ketyaptimi, divergensiya bo'ldimi, olish kerak degani emas. Ya'ni buni qaytadan aytaman. Bu divergensiyani qachon kuzatish mumkin bo'ladi? Qachon misol uchun mana bunday holatda keyin breakout bo'lgandan keyin endi misol uchun biz liniyani, ya'ni trend liniyamizda yo bo'lmasa mana bunday gorizontal liniyamizda mana buzdek buzilish kerak bo'lgan joyda keyin divergensiyasiga ishonib kirsak bo'ladi. Ungacha bu divergensiya ko'rsataveradi. Bu chunki divergensiya mana holatda pastga mana bunday ozgina kichkina bunday yursa ham divergensiyani ko'rsataveradi, lekin buzolmaydi, u pastga qarab ketadi. Chunki asosan bizga divergensiyadan ko'ra trend liniya mana bu yerda to'sqinlik bor. Shuning uchun biz divergensiyani qachon hisobga olsak bo'ladi, qachon mana bu trend liniyani tutib turib, buni buzgandan keyin mana bunday pastga ketishida shunaqa holatda, shunaqa divergensiya bo'lsa, biz nima qilamiz? Sotib olsak bo'ladiku, chunki biz bilamizki, u yog'i bo'shliq, уже как свободен, как бы to'sqinlikdan chiqib oldi. Shuning uchun tepaga ketishi mumkin.
Lekin siz mana bu yerda divergensiyani ko'ryapsiz-da, osib qotib olasiz, lekin mana to'sqin borligini hisobga olmasdan turib nima qilasiz? Minusga qarab ketaveryapsiz. Tushunarli ustoz, rahmat. Hasanda savol bor edi, ya'ni trend based Fibonacci'ni to'g'ri tortilishini ko'rsatsangiz, misol uchun oddiy Fibonacci'ni to'g'ri tortilishi agar rezistentga tegib qaytgan bo'lsa, pastdan yuqoriga tortilardi-yu. Shuni to'g'ri tortilishini ko'rsatdi. Bu ham xuddi shuni, mana misol uchun trend based Fibonacci'ni trendini misol uchun mana shu yerdan shaqacha trend bo'lganda Fibonacci'ni bunda qanday tortasiz? Mana eng yuqorisi deyapti. Hozirchalik eng pastdagisi qayerga? Misol uchun mana bu. Yana bundan eng yuqorisi qayerda? Mana bu. Endi bo'lsa, undan keyin price narxi ketgan bo'lsa, mana bu deb misol uchun oldik. Endi mana bu yerda trend based Fibonacci bo'yicha, misol uchun mana bu bo'yicha. Agar hozir Bitcoin ko'tarilishi davom etsa, bu qayergacha borishi mumkin? Ya'ni golden pocketgacha misol uchun borishi mumkin. Ya'ni price action bor. Tepasi. Yoki biz mana buni agar ana trend based Fibonacci. Mana bu yerda misol uchun olaylik. Ya'ni aniq holat. Eng pastidan eng yuqorisigacha va ya'ni eng pastigacha mana olsak, buni ham ya'ni eng past mana bu yerda olsak, agar misol uchun Fibonacci bo'yicha biz pastni misol uchun ikki tomonini ko'ramiz ko'rsatib. Buni agar misol uchun hisob qilsak, buni maksimum kelishi mumkin, ya'ni bu qayergacha u yerda katsam, ya'ni mana bu yoqacha kelishi mumkin. Buning ham kelishi mumkin. Ya'ni siz qaysini nima qilasiz? Bu o'sha kichkina time frame'da va yani katta time frame'ni ko'rib, bu yerdan to'g'ri kelishi uchun asos bormi? Asos bor. Nima uchun? Har doim biz bilamiz, ya'ni bozor nima qiladi? Ana yoqqa kirganlarni kuydirish kerak. Ya'ni ketib asos bor ekan. Ya'ni mana bu yoqqacha kelishga asosan bor. Nima uchun? Chunki ancha o'sdi. Bir korreksiya qilib, bu yoqqacha kelishi mumkin-da, keyin misol uchun. Shuning uchun tavakkal misol ochilmaydi, neytral zonaga turibmizmi, kuting, sabr qiling. Aniq siz kelgan bo'lgan joyiga kelsin, yo bu yoqqa kelsin, mayli. Aniq zonamizga kelsin, keyin misol uchun savdo qilsangiz bo'ladi. Yani, trend based Fibonacci bo'yicha. Lekin kichkina hozirgi nisbatda mana bu yoqda olaylik. Mana bu yoqda misol uchun siz mana bu yoqda, mana bu yoqqachani bilmoqchisiz. Eng tepani, eng pastini oldik. Dalishni misol uchun hozir mana bu yoqda bundan qilamiz, reverse'ni qo'yaylik, mana bu yoqda. Ya'ni hozir narx pastga tushib ketaversa, mana bu yoqda mana bu yoqqa trend based bo'yicha mana yoqqa ketsa, mana bu yoqda bitta bounce bor, undan pastga mana bu yoqda bounce. Nima bo'lishi mumkin? Tepaga ketishi mumkin. Nima uchun? Mana buni olish bilamiz konkret. Oladi, keyin dalishni misol uchun pastgani ko'rishimiz mumkin. Ilgari agar olmasa ham dalish pastga ketsa, uji bo'ldi, ya'ni pastga ketishi uji mumkin. Bu как buzonlar. Lekin biz bilamizki, mana bu yoqda biz nima bo'lishi kerak? Kichkina time frame o'tsin deb xohlasam, yuqori bounce, ya'ni qanaqa bir kichkina bounce bo'lishi mumkin. Bounce degan bilasiz, sakrash. Hozir bu yoqda keldi, o'rniga yetmasdan bounce, yana keldi, mana bu yoqda bounce. Bo'lishi mumkinmi? Mumkin. Bo'ldi. Mana shu uchun trend based mana shu kichkina time frame'da trendlarni aniqlash, trend bo'yicha Fibonacci'larni bilish. Mana bu yoqda golden pocket, mana bu eng yuqorisidan eng pastigacha mana bu yoqda misol uchun bizga hozir golden pocket bo'lsa, ya'ni mana bu golden pocket bo'lsa, trend based Fibonacci bo'yicha, ya'ni qana trend based Fibonacci bo'yicha eng pastida, eng tepasida, eng yuqorisigacha va mana bu yoqda trend based qayergacha olamiz. Yo'q, mana bu yoqda olamiz. Mana bu yoqqacha olaylik. Endi bundan bizda reverse bo'ladi. Reverse qilamiz. Bizda uji golden pocket uji bu yoqda uji qayerga bo'ladi? Teparoqda. Ya'ni bu yoqda. Agar supportini bilmoqchi bo'lsak, reverse bu yoqda uji supportni mana bu yoqda. Ya'ni golden pocket. Endi maksimum bundan ham balance qilishi mumkin. U har doim biz bilamiz golden pocketda o'zi bounce off'lar bo'ladi. Ya'ni mana bu holatini ko'rsak, bu dash misol uchun tushib ketganida mana bu yoqda bounce, lekin biz qayerda bounce bo'ldi? Nima yaxshi bo'lganda uchun, trend yaxshi bo'lgani uchun qarang, qayerda bounce bo'ldi. Ya'ni 0.3, ya'ni 3% dan 30 dan. Yo'qa 5, 0.50 3 3 dan to'g'ri. Mana 3 dan bounce bo'ladi. Bounce mana 2 ga kirdi, yana bounce. Dash pastga, pastga mana bu yoqda uji shuna holat. Ush bu eskirdi. Mana bu yoqdan bu yoqqacha olishimiz eskirdi. Katta time frame'da ham xuddi shunaqa, ya'ni 1 soat ning kichkina time frame chizishga olib ketdi.
saatlik, 3 saatlik time frame'ni qarasaz, ya'ni o'zi aslida bu qanday foydalanadi? Qachonki ko'proq time nimani bilish uchun, ya'ni trend bezi eng yuqorisidan eng pastigacha va yana mana bu yerda eng yuqorisigacha mana olaman. Masalan, Bitcoin hozir pastroq tushib ketaversa, mana shu yerda o'zidan buniki olaman, ya'ni eng yuqorisi. Eng yuqorisi, eng pasti va yana eng yuqorisi. Bitcoin hozir mana bu yerda tushib ketaversa, men bilamanki, menga birinchi tek profit zona qayer bo'ladi? Ya'ni golden pocket. Trend based Fibonacci bo'yicha, ya'ni mana bu men uchun mana bu yerda kelishi mumkin bo'ladi. Undan keyin tepasida mana bu yerda misolchi yana misolchi yozsam, dalishki ki men yana narx kelishi mumkin bo'ladi, bilaman, kak mana bu yerda yana bir kelishi mumkin. Qanday holatda misol. Undan agar dalishki yana ketish bo'lsa, bu trend zo'r bo'lsa, vaqtida katta time frame mana trend zo'r bo'lsa, yo mana bu yoqacha mana birgacha mana bu yoqacha keladi. Dalishki bu zamon. Bu katta time frame, tushunasizmi? Mana bu holatlar ham bo'lishi mumkinmi? Bo'lishi mumkin. Mana bu yerdan nima uchun ko'rsatsa, bor bo'lgani uchun. Keyin yana korreksiya, xuddi shu holatda, masalan, bullishga qaytsak deylik, mana shu holatda Bitcoin ketishi mumkinmi? Mumkin. Xullas, mana shu trend based Fibonacci, mana shu trendni o'lchagan holda qanaqa yurishini ko'rsatib beradi. Bo'ldi, rahmat. Hammaga foydali bo'ldi deb o'ylayman. Nasib bo'lsa savollar bo'lsa, yana keyingi darsga qoldiraman. Prosta bir kun dars o'qib ketgan uchun bugun bozor kuni bir dars qilib o'tay degan. Hammaga rahmat. Peace out. Out.